21-asrning eng dolzarb va kishini tashvishga soladigan muammolardan biri shubhasiz giyohvandlik balosi hisoblanadi. Bu zahri qotilning domiga tushib qolgan kishi undan osonlikcha qutulishi ham amri mahol. Joriy yilning 8-avgust kuni Nurobod tumani Navruz mahallasida Nurobod tumani ichki ishlar bo'limi, jinoyat qidiruv bo'limi hamda davlat xavfsizlik xizmati xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida shu maskanda yashovchi 39 yoshli fuqaroning yashash xonadonidan 16 tup, yashil rangli, o'tkir hidli, kanabis giyohvandlik o'simligiga o'xshash ekinlar borligi aniqlandi. Kanabis o'simligiga o'xshash anhor yoqasida mana qamishlar orasida o'syapti. Ega ishlov berilgan. Xalqimizda ko'za kunda emas, kunida sinad degan naql bor. Shunday ekan, bu kabi yomon ishlarning oxiri voy ekanligini va jinoyatga jazo albatta muqarrar ekanligini chuqur his qilib, to'g'ri xulosa chiqarmoq lozim. Hozirda mazkur holat yuzasidan Nurobod tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Bugun Chingiz Norqulov, Mashrab Ulashov, Samarqand.